Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat, tezkor xabar! Fryazevodagi avtobusdagi mojaro o'lim bilan tugadi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. 19-yanvar dushanba kuni Moskva viloyatidagi fojiali voqea qayd etildi. Avtobusdagi mojarodan so'ng Ilya ismli 18 yoshli yigit pichoqlab o'ldirildi. 19 yoshli asli tojikistonlik Rossiya fuqarosi Imomali Turdiyev qotillikda gumon qilinib hibsga olindi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, mojaro jamoat transportida boshlangan. Bir guruh millatchi skinxed yigitlar avtobus bekatida turgan qizga behayo imo-ishoralar qilishgan. Emomali ularga tanbeh berib, avtobusdan tushgan. Keyin janjal tashqarida davom etib, janjalga aylangan. Manbalarga ko'ra, janjal paytida Emomalining ko'ziga avval qalampirli gaz ballon sepilgan, keyin raketnitsadan o'q otilgan. Shundan so'ng u pichoq chiqarib, bezorilardan biriga zarba bergan. Jarohatlangan shaxs vafot etgan. Yigit hibsga olingan. Unga qarshi qotillik ishi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. Qonunga ko'ra, u 6 yildan 15 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Yuksalish harakati raisi Bobur Bekmurodov Duginning gaplariga javob qaytardi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Tadbirkorlik qo'mitasi va Yuksalish harakati raisi Bobur Bekmurodovning ma'lum qilishicha, harakat ishtirokchilaridan Aleksandr Duginning bayonotlari yuzasidan ko'plab murojaatlar va e'tirozlar kelib tushmoqda. U eng qisqa muddatda munosib javob oladi. Shuningdek, barchaga mutlaqo ravshan bo'lishi kerak. Bizning suverenitetimizni shubha ostiga qo'ygan har qanday shaxs shuni bilib qo'ysin. Biz vatanimizni himoya qila olamiz. Hech qanday kuch, hech qanday yovuz niyatli shaxs bizni tanlagan yo'limizdan qaytara olmaydi. Rus dunyosi g'oyasining asosiy mafkurachisi hamda Kremlga yaqin ko'riladigan faylasuf, sobiq SSSR mustamlakalaridan, jumladan Markaziy Osiyo davlatlari suverenitetini inkor qildi. Uning fikricha, Rossiya bu mamlakatlarni nazoratga olishi kerak. Yoki ular bizning yagona ittifoqdoshimiz tarkibiga kiradi, yoki AQSh va Yevropa ittifoqi uchun platsdarmga aylanadi, degan Dugin. Avvalroq rossiyalik targ'ibotchi Vladimir Solovyov Markaziy Osiyoda va Armanistonda ham Ukrainadagi kabi maxsus harbiy amaliyot o'tkazish mumkinligini aytgandi. Rossiya TV matbuot kotibi Mariya Zaxarova esa uning tahdidlarini shaxsiy fikr sifatida ifodaladi. Rossiyadagi migrantlarni man u yerdan ketishni chaqirdim, qaytishni emas. O'zbekistonga qaytish masalasi bugungi kunda, man boya so'zimni boshida aytib o'tganimdek, ish bilan ta'minlash masalasida o'zimizga xos masalalarimiz bor. Lekin o'zbek fuqarosi, o'zbek ishchisi shunaqa mehnatkash, intizomli va tartibli ishchiki, bugun mana sobiq sovet o'lkalari bo'lsin, Sharqiy Yevropa davlatlari bo'lsin, hatto mana Skandinaviya davlatlari bo'lsin, arab davlatlari bo'lsin, o'zbek mehnat kuchiga zarurat bor ekanligini ta'kidlab o'tishyapti. Va biz bu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanishimiz kerak. Rossiyadagi agar mana shu kamsitishlar ommaviy xarakter oladigan bo'lsa, albatta u yerda hech kim o'zini bexatar qilib ishlashi kerak emas. Chunki Rossiyada oladigan oylikdan yaxshiroq oylik olish mumkin bo'lgan imkoniyatlar ko'paydi bugun. Va o'zbek o'g'loni, o'zbek fuqarosi birinchi o'rinda albatta davlat orqasida turadi har biri, lekin birinchi o'rinda o'zini g'ururi, o'zini qadri bilan unga nisbatan kamsitish munosabati bo'layotgan joyda ishlamasligi kerak. Shu sababli man ularni u yerdan ketishni va davlatimiz bugungi kunda yaratayotgan boshqa imkoniyatlardan foydalanishni chaqirib qoldim. Demak, mana shu Skandinaviya o'lkalari, bugun Shvetsiya, Norvegiya, Daniya davlatlari o'zbek muhojirlariga qattiq qiziqish bildiryapti. Yoki bo'lmasa o'sha Pribaltika davlatlari, Boltiq bo'yi davlatlarida bugun mehnat muhojirlariga katta zarurat bor. Masalan, sotsialistik lager davlatlari, oldingi Polsha, Ruminiya kabi davlatlarda juda katta bozorlar bor. Hatto Yevropani o'zida, masalan, Avstriya, Germaniya mana hamshiralarimizga qancha ishtiyoq bildirishyapti. Bularni hammasi juda katta mehnat bozori. Va o'zbek ishchisi bugun ularning malakasiga tayyorlanib, mana shu bozorlardagi imkoniyatlardan keng foydalanishi mumkin. Aynan shu sababli man ularni Rossiyadan O'zbekistonga qaytinglar degan ma'noda chaqiriq berganim yo'q. Mani chaqirig'im Rossiyada o'zinglarni kamsitirib qo'ymanglar. Ketinglar u yerdan. Sizlarni mehnatinglarni qadriga yetishsin kerak bo'lsa. Sizlarni boshqa joylarda katta oyliklar bilan kutishyapti degan chaqiriq edi bu. Va shu chaqiriqni yana bir marta takrorlamoqchiman. Hech qayerda o'zbek o'zini xor qildirib qo'ymasligi kerak. Chunki o'zbekning mehnatkashligiga, o'zbekning sadoqatliligiga, o'zbekning tartibiga bugun dunyo mehnat bozorida katta ehtiyoj bor. Rossiyaning Vladivostok shahrida O'rta Osiyo davlatlaridan birining 23 yoshli fuqarosi maktab o'quvchisiga jinsiy mazmundagi materiallar va xabarlar yuborgani hamda u bilan birga yashashni taklif qilgani uchun u qo'lga olindi. Bu haqda mamlakat tergov qo'mitasi xabar berdi. Qizchaga g'alati xabarlar kela boshlagach, u javob bermagan. Keyinroq maktab o'quvchisi erkakka hali 18 yoshga to'lmaganini aytib, unga yozishni to'xtatishni so'ragan. Erkak suhbatdoshining yoshini bilsa-da, baribir uning e'tiborini qozonishga uringan. U rus tilida qizchaga muhabbat izhorlari yozgan va birga yashashni taklif qilgan. Shuningdek, u qizchaga jinsiy mazmundagi materiallar ham yuborgan. Oxir-oqibat voyaga yetmagan qiz xabarlar kelishi to'xtamaganligi sababli politsiyaga murojaat qilgan. Gumonlanuvchi shahardagi umumiy ovqatlanish shoxobchalaridan biridagi ish joyida qo'lga olingan. U so'roq qilish uchun vaqtincha saqlash izolyatoriga olib ketilgan. Tergov qo'mitasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi axloqsiz harakatlar bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atgan. Gumonlanuvchi 2003-yilda tug'ilgan erkak ekani aniqlangan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga ko'ra, erkak O'zbekiston fuqarosi bo'lgan, ammo bu ma'lumot rasman tasdig'ini topmagan. Shavkat Mirziyoyev Shvetsiya, Daniya va Norvegiya bilan kelishuvga erishib, fuqarolarimizni yuqori daromadli ish o'rinlariga yuborish mumkinligini ta'kidladi. Masalan, norvegiyalik ish beruvchilar shu yilning o'zida 3000 fuqaroni o'zlari o'qitib, ularga Yevropa standartlari asosida sertifikat berishga tayyorligini bildirgan. Shvetsiya esa grant ajratib, ijtimoiy xodimlarni tayyorlash va joriy yilning o'zida 500 nafarni ishga olishni taklif bermoqda. AQShdagi elchimizga ushbu davlatda mavsumiy ishlar jalb qilinadigan davlatlar ro'yxatiga O'zbekistonni kiritish bo'yicha muzokaralar o'tkazish topshirildi. Moskvadagi kuchli qorga kommunal xizmatlar dosh berolmayapti va bu tasodif emas. Yillar davomida Markaziy Osiyodan kelgan migrantlar ko'chalarni tozalash yukini yelkalariga olgan edi. Ammo ommaviy reydlar, deportatsiyalar va xavfsizlik tahdidlari haqidagi vahimalardan so'ng ularning ko'pchiligi ketdi. Biroq ko'chalar o'zidan o'zi tozalanib qolmas ekan. Ularning o'rniga olib kelingan hindlar bunaqa katta qorni ko'rib ko'chaga chiqa olmay qo'yishdi. Noiloj mahalliy aholining o'zi belkuraklar bilan tashqariga chiqdi. Avtobuslar, mashinalarni qordan kavlab olishdi. Kommunal xizmat xodimlarini la'natlashadi. Ayrimlari yaqindagina Markaziy Osiyoliklarga chamadon, vokzal, uy deb baqirganliklarini eslashmoqda. Qozog'istonda 18 nafar o'zbekistonlik yo'lda buzilib qolgan avtobusdan evakuatsiya qilindi. Tyumen-Toshkent yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan avtobus Mamlyot tumanida buzilib to'xtab qolgan. Tyumen-Toshkent yo'nalishi bo'yicha harakatlanayotgan avtobus Mamlyot tumanida buzilib qolgan. Qutqaruvchilar barcha yo'lovchilarni evakuatsiya qilib, isitish punktiga yetkazishgan. Ma'lumotlarga ko'ra, yo'lovchilar orasida jabrlanganlar yo'q, deyiladi xabarda. Qozog'iston havo hududida O'zbekiston va Rossiya aviakompaniyalariga tegishli yo'lovchi samolyotlari ishtirokida jiddiy aviatsion favqulodda holat yuz berdi. Bu haqda Qozog'iston Respublikasi Transport hodisalari va favqulodda vaziyatlarni tekshirish departamenti izohiga tayanib, Kazinform agentligi xabar berdi. Qayd etilishicha, hodisa 10-yanvar kuni ertalab Shimkent hududiy dispetcherlik markazi nazorat hududida sodir bo'lgan. Hozirda holat bo'yicha maxsus tekshiruv boshlangan. Departamentga ko'ra, Shimkent hududiy dispetcherlik markazining A2 sektori nazorat hududida O'zbekiston Airways aviakompaniyasining Termiz-Moskva yo'nalishidagi reysi hamda Pobeda aviakompaniyasining Vnukovo-Samarqand yo'nalishidagi reysiga xizmat ko'rsatish vaqtida aviatsiya hodisasi yuz berdi. Idora tasnifiga ko'ra, ushbu holat jiddiy aviatsiya favqulodda holati sanaladi va u vakolatli organ tomonidan majburiy tartibda tekshiruvdan o'tkaziladi. Tekshiruvni o'tkazish uchun Transport vazirligida maxsus komissiya tuziladi.